Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Men Toshkent farmatsevtika instituti dori vositalarining sanoat texnologiyasi kafedrasi mustaqil izlanuvchisi Jaloliddinova Muattarman. Bugungi kunda koronavirus pandemiyasi sababli O'zbekistonda karantin davri e'lon qilindi. Karantin davrida vaqtdan unumli foydalanish maqsadida boshlagan ilmiy izlanishlarimni davom ettirmoqdaman. Bunda rahbarim bilan onlayn tarzda muloqot olib bormoqdamiz. Bundan tashqari, xorijiy konferensiyalarda doimiy ravishda ilmiy izlanishlarimiz natijalari bilan qatnashib kelmoqdaman. Va farzandlarim vaqtini ham unumli foydalanish maqsadida ular bilan qiziqarli o'yinlar tashkil etmoqdamiz. Sizlarga ham bo'sh vaqtingizda xorijiy tillarni o'rganishingizni, badiiy adabiyotlar o'qishingizni va boshlagan ilmiy izlanishlaringizni olib borishingizni tavsiya etaman. Biz birmiz, qalban birgamiz, uyda qoling.